Va shu qarorga keldimki, mani yashashimdan maqsad o'ldirish. Tasodifiy o'limdan qo'rqib yashashdan ko'ra shunaqa hayot afzalroq. Qotillarni o'ldirib yashashimdan ma'no sezaman. Faqat o'zim uchun jang qilaman va faqat o'zimni sevaman. Men uchun hamma qachondir o'ldirishim uchun yaratilgan. Hayot naqadar go'zal. Bu dunyoda qolganlarni o'ldirar ekanman. O'zimni borligimni ko'proq his qilib boraman.